Bilan man baksiz bo'ladi. Lekin bu yerda nikni ko'rasizlar, baksiz turmayapti. Saloh turibdi, u mani nikim emas, mani bilib turgan bo'lsanglar. Man Roblox o'ynayman, keyin Minecraft. Undan keyin esa FK Mobile o'ynayman. FK Mobile nikim Arsenal Baksiz 777 77ni deb yozsanglar Arsenal komandasi chiqadi, 117 состав. Hop, Roblox esa mana ko'rib turgan bo'lsanglar, bilgan bo'lsanglar, mana shu Baksiz 777 manman. Ko'proq man mana shu именно mana shu o'zbek serverida o'ynayman. Mana. Hop, mana shu o'zbek serverida o'ynayman. Именно bu mani akkauntim emas, ukam akkaunti. Hop, mana shunga kirsanglar, bu mana shuni yozsanglar, mana shu avatar chiqib keladi, keyin Baksiz 77 chiqib keladi. O'sha именно maniki bo'ladi. Hop, Baksiz Family deb deyapman. Baksiz Family yangi kanal ochilyapti. Baksiz Family. Faqat oilam bilan o'ynayman. Oila degani o'sha o'rtoqlarim bilan o'ynayman. Sizlar bilan Baksiz.